Assalomu alaykum avtobozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz mana Andijon mashina bozoridamiz. Xudo xolasa Andijondan eng ko'p so'ralgan mashinalarni birin-ketinlikda e'tiborlaringizga havola etamiz. Andijonga ham bir nechta ladalar chiqib qolibdi. Hozir bu yerda Oqidan Vesta, SV Cross, bu yerda X-Ray, bu yerda yana bitta Vesta, bu yerda yana bitta Vesta bor. Ularni hammasini hozir birin-ketinlikda e'tiborlaringizga havola etamiz. Ko'ringlarchi, oralarda qaysi biri sizlarga ma'qul kelsa, egalari nomerlari aytib o'tiladi, telefon qilib bog'lanib kelaverasiz yaqindagilar. Hozirgi syomkamiz mana shu 19-yilgi Lada Vesta SV Crossdan boshladik. Yurgani qancha edi aka buni? 95 ming yurgan. 95 ming yurgan 2019 SV Cross mexanika bu. 1.6 mexanika. 1.6 mexanika. Kraskasi mana orqa eshigida bir qarich petnosi bor. Orqa o'ng eshigida bir qarich petno bor, qolgan joylari toza deyilyapti. Gaz bormi benzindami? Propan gazi bor 60 talik. Demak 60 talik propan gaz qo'yilgan. Kumho Koreyski balon. 90 mingdan oshiroq yurgan ekan mashina. Salonlarni ko'ringlar. Yaxshi chiroyli holatga keltirib qo'yishgan. Ko'rishlaringiz uchun magnetofoni, media sistemasi, mexanika korobka aytib o'tildi, ya'ni 1.6 mexanika, kurs kontrol, multimedia sistemasi va gazi mana 4-chi pakalikda propanda o'sha hidi chiqmaydigan yonidan ekan. Yo'llari ham. Bu nechchi bu? Mashinaga qarab mehr berilgan do'stlar, o'sha yangidek qilib qo'yishgan. O'zi yangi bo'lmasa ham, lekin qarab mehr berib yangidek qilib qo'yishgan. Orqada sensorli datchiklari. Bu yerda mana aytib o'tilgan propan gazi. Nechtalik ham bechtagilar mana ko'rishasiz mumkin. Nechtalik dedingiz buni? 65 talik. 65 talik propan tabletka balon. O'sha bitta zapravka qolib uzoq kilometr yuraverasiz. Xullas, bu yo'lni ochish hojati yo'q. Kraska bu yo'q, toza deyildi. Faqat mana shu orqa eshikda bir qarich petno bor ekan. Mana shu orqa eshikda bir qarich petno bor. Qolgan joyi toza deyilyapti. Xo'p, balonlar ham o'sha Koreyski yaxshi holatda ekan. 17 razmerli o'zini diskasi. 4-chi pakalikni gazi ochib o'tirmadik kapotini 1.6 mexanika. Narxi nechmi endi aka buni? Narxi 13 ming deyilyapti, tushib beriladi. 13 ming ozroq kelishiladigan joyi bor. Nasiyaga ham qilib beriladi 5-6 oyga, 7 ming, 8 ming puli borlarga. Demak, nasiya barter savdoga kelishib beriladi mashina. Qiziquvchilar telefon raqam beraylikmi? 90li. 90 kodi bilan 700 700 50 00. Uzoq yaqindagilar telefonlashib kelaverasizlar. Bu oq Lada Vesta SV Cross'da, bu yerda Lada X-Ray ham bor. X-Ray'ni o'zi 2018-yil ishlab chiqarilgan mashina. 70 mingdan sal oshiroq yuribdi. Bu ham chiroyli holatda ekan, do'stlar. Mana ko'rsatasiz mumkin. Ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'lyapti mashina. Ko'rsatasiz mumkin mana. Xo'p. X-Ray 18 70 mingdan oshiroq yurgan. 18 robot korobkasi. Robot korobka. Motor, xadovoy, korobka yaxshimi aka? Hamma yo'g'i zo'r. Muammo yo'q, xudo xolasa. Mashina o'zi. Toshkent shahrida mashinasi. Xo'p, balonlar o'zini 17 razmerli diskasi, holati yaxshi. Rezina balonlari. Xo'p, buni kraskasi qanaqa aka? Kraskasi narigi taraf orqa eshigi bilan krilosida ozgina petnosi bor. Orqa eshigi bilan krilosida bir qarichdan petno bor deyilyapti. Ikkita detalida yurgani mana 72050 km. Multimedia sistemasi, monitor bor, 3-chi pozitsiya, mana zavodskoy monitorligi bu. I bu yerda aytib o'tilgan robot korobka, klimat kontrollari bor mashinada. Bu ham bir chiroyli holatda, hali nima deydi? Mehr berib, chiroyli nima deydi? Hamma yoqaradigan holatga keltirib qo'yilgan mashina. Hali bir xilgi mashinalarni bilsanglar, 1-2 yil haydalgandan keyin kecha urinib ketadi, hali keyingi odam olib sal, mingani tobi tortmay qoladi, lekin bular chiroyli holatga keltirilgan. Bunda bormi gaz? Benzinda yurgan, shunga ozgina yurgan. Ha, benzinda yurgan umuman bu. Ko'payib ketib qolmagan kilometr. Ha, tushunarli. Benzinda harakatlangan, zapaskalar ishlatilmagan. Bu nomerlarni ham ko'rib qoldik, yashil nomer ekan, muammo yo'g'i. Otimish qilamiz, dushanba kunlari, kichkina nomimizga o'tadi. Olgan odamda muammo bo'lmaydi. So'raga sanab bera oladi pulini. So'raga hujjatingizni qilib beringlar, notariusda pul sanaysiz. Hujjatda muammo yo'q. 72 ming yurgan, 18, ikkita detalda petno, narxi? Narxini endi yaqinlashtirib 11 ming deyapti, hozirroq tushib beramiz. 11 ming kelishiladigan joyi bor. Bunga ham barter variant kelishsa bo'ladimi? Qulaylik qilib bera olamiz. Barter ham bor, nasiyaga ham qilib bera olamiz. Shu 6 ming, 7 ming puli borlar, nasiya qilib bera olamiz 5-6 oyga. Yaxshi variant do'stlar. 6-7 ming dollar pulingiz bo'lsa, xoling nasiyaga oling, xoling o'zingizda qanaqa mashina bo'ladigan bo'lsa ham, plus minus kelishib, barterga olib qolinaveradi, kelishib berilaveradi. Qiziquvchilarga telefon raqamlari 97 kodi bilan 276 57 17. Bemalol uzoq yaqindagilar telefonlashib kelaverasizlar. Bu Lada X-Ray edi. Bu yerda Lada Vesta sedan ekan bu.
Hozir pulni ham sizlarga yengil ko'rsatib o'tamiz. Yili 2019. 2019 Brus 8 robot bu ham. Balonlar yangi holatda ekan. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi toza, 180 ming yurgan. 80 berilgan. Bunga ham zavodskoy o'zini monitori, bunda ham ko'rishingiz mumkin. Robot korobka o'rindiqlari qiziydi, climate control, cruise control, multimedia sistemasi bor. Gazi ham bor, ko'rishingiz mumkin. 4-chi pokoleniya. Metanmi, propanmi? Metan gaz. Demak, gazlari 4-chi pokoleniya metan gaz ekan. Ko'rasizlar, gazligini ham tanlasanglar bo'ladi, xohlasanglar metalligi, xohlasanglar propanligi bor bular. Yo'q, aytib turganda 90 talik metan gazi. Bu yoqda mana zapas bor, orqa buni kraska toza deyilyapti, probegi 180 ming. Sedan. O'sha bizga Cobalt, Nexus 3, Gentralada qan sedan. Narxi nech bo'lar aka bunisini? 11,5 ming deyapsiz, kam bo'ladi. 11,5 kelishiladigan joyi bor, ha? Hop, nomerlarni qaytarib qo'yamiz. 97lik. 97 kodi bilan. 276. 57 17. Uzoq yaqindagilar telefonlashib kela olasiz. Bilish oladi. 545 1177. Bemalol uzoq yaqindagilar telefonlashib kela olasiz. Biz ham bor, SV Crosslardan ham yana 2-3 uyda bor. Keyin O'zbekiston bo'yicha sotmoqchi bo'lganlar ham telefon qila oladi, ola olamiz. Demak, o'zlaringizda ham shunaqa mashinalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqa chiqa olasizlar ekan. I bundan boshqa ladalari ham bor bularni. Aloqaga chiqsanglar, boshqa ranglilari kerak bo'lsa, telefon qilsa oladi. Ma'lumot berilaveradi. Ladalaringizni ko'rib qolsangiz, chiqaring deganlarga mana Andijon mashina bozoridan 2013-yil ishlab chiqarilgan Lada Largus Renault motorligidan. Tog'a, buni probegi, kraskasi qanaqa? 200 yurgan xolos. Kraskasi kapotda bor xolos. 300 ming kilometr yurgan, kapot kraska, krilolar tozami? Ha, toza. Qolgan detallari toza, faqat kapotida kraska, 300 ming yurgan, 2013 Lada Largus. Balonlari yaxshi holatda, mana ko'rsatishim mumkin. Yaxshi holatda. Motor hadovlari ham yaxshimi tog'a buni? Hamma yoqilgan. Demak, ham yo'g'i yaxshi soz holatda deyapti egalari, ko'rsatishim mumkin. O'zini magnitofoni, mexanika bo'ladi, bilasizlar bular. Bu zavodskoy 7 ta mestaligidan tog'a? Ha, 7 ta zavodskoy. Zavodskoy 7 ta mestalik. Yuqorida tom bagajlari ham bor. O'rta qator o'rindig'i va ko'ryapsiz, hozir orqada ham 3-chi qator o'rindig'i ham bor bunda. Hop, bu yerda mana zapas balon orqada. Gazi qanaqa tog'a buni? 100 ta. 100 talik metanmi? Metani bor. Metan qo'yilgan. Haqiqiy mashina, pul topar mashina mana. Ko'rsatishim mumkin. 3-chi qator o'rindiqlari mana joyida turibdi. Bu yoqda 2, bu yoqda 1. Metani tagidami? Metani tagida. 65 talik, 35 talik ikkita. U mana bitta 65 talik i bitta 35 talik. Bitta 35 talik. O'shanda 100 ta bo'lyaptimi? Ha, 100 ta. 100 ta. Narxi nech bo'ladi endi tog'a buni? 9,5 kami bor dedingiz. 9,5 kami bor, kelishiladi. Kelishaveramiz. Qiziquvchilar telefon raqam beramizmi? Ha. Ayting. 90 lik. 90 kodi bilan 525 78 15. Uzoq yaqindagilar telefonlashib kela olasizlar. Agar so'ramasa, bermaganingizni aytib qo'ysangiz, hisobini olib telefon qilishadi. So'rashdimi, qiziqqanlar, savdo qilganlar? Nech pul bermadingiz? 8,5. 8,5 naqdga bermas. O'shani tepasida kelishiladi. Kelishadi. Bozoringizni bersin. Andijondan navbatdagi Lada Largus 2014-yilgi mashina, Stanley, bundan oldin oq 13 ko'rsatgan edik. Bunisi 2014 450 ming probegda. Xo'p, mashina sizlar bilan birgalikda ko'rib tanib chiqamiz. Balonlari yaxshi holatda, ko'rishingiz mumkin. Orqa oldini bitta ko'raylik, keyin salonni o'tib ko'ramiz. Mana orqadan ko'rinishi. Xo'p, bunda ham uchala qator o'rindiqlari joyida turibdi. Qo'shimcha ventilyatorlar. Ko'ramiz. U propan ekan gazi, 65 talik adashmasam. Hozir yana bu qapa amalda ko'rsatamiz. Salon qismlari ko'rishingiz mumkin. 450 ming yurgan, aytibon pasaytirib turamiz. Aka, buni motor hadovlari ham yaxshimi? Xarajat yo'q-a? Hamma yo'q. Minsk tayyora. Kraskasi qayerlarida? Kapotdami? Kapotida ozgina bor, qolgan joy toza. Narxi nech pul buni? Krediti bor. Nech pul? 4 million 200 ming. 17% krediti bor. Undan tashqari nech pul so'rayapsiz? 5,5 deyapmiz. 5,5 yana kelishiladi. Kreditni xohlasa o'zi oyma-oy to'lab yopib oladi, xohlasa bitta deb yopib ham bera olasiz. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 90 kodi bilan 526 526
97 37 uza yakın değil telefonlaşıp bile orasla. Bazar üzbesine ki. Hafta bazar. Caziz 65 TL mi? Prapana kena. 50 TL prapa. Bitti özü 50 TL ye. 550 Bitti zaprapka bilen 550 560 geçiyor yuradı. Ne kadar tur mu? Pakalini yok. Prasoy mu? Törünçü pakalini. Hidi çıkmaydı yandan eken. İçtileriz. Törüz 550 560 kilometre geçiyor yuradı yaptı. Nömürlerini ettik. Oralarda kızı küçüle bulanıyor musun? Ekilerini uzlar ettik. Andijon'dan Nabat'taki maşinler Lada Vesta Cross Sedan. Vesta Cross Sedan. O katta balondan, göçlü giden koyuyan eken bana. Böyle yapsalar. Neçeli giden koyuyansın bunu? 215'ki 55 17 razmiyeli balonda ladala yumuşakını yuradı. Özü zavac koy 50'li burada bana kalsa. Lekin burganize salma şu illatı yadı bu. Bu ya. Nur lekin zarar masu. Ona kakatta sıraş ne? O yürgen kaç dediniz? 79. 79 mi yürgen kiraske? Toza. Demek 79 mi yürgen? Bu 8 robot eken bu. Bu 8 robot monitörlü giden. Klimat kontrol bor. Oynaları kızıydı. Zimni rejim bor. Hop, cruise control, gazları 4-cü pakaleniya, poligları. Plus maşını maşınaqa körib turgan ilardik. Bunu robotida muammo yo'qmi korobkasida? Ayb yo'q. Birinchi, ikkinchi skorostlarda muammo yo'q, siljishda boshqada qo'zg'alishda. Qildirib qo'ygan 1.6 qildirib qo'ygan. E? Motor 1.6 mi? Kinediyo narsasini o'zgartirganmiz. Hozir soz holatda deyapti, katta kalonkasi bor ekan. I gazi propan ekan-da. Gazları propan gaz. 48 talik. Neç kilometre yürüyorsunuz? 18 motor. 450-500 geçiyor orada. Bunun narxı neç bulundu ki? 13.500 diye. 13.500 kelişlerden önce ayı var. Litreleri var, kalıngeleri var. Bir şey daha yok da orası. Sıra olmasa neç bulu vermez mi? Neç bulu kosta bir var aslında. 12.400 nakdi bermadiz. Kamini qo'ssa berasiz, xudo xolasi. 15 kun oldin 12.800 sotib oldim. Aha. Qiziq uchun telefon raqamingizni beraylik. Ruxsati bor 1 yilga. Ha, oldiga ruxsati bor. Hamma bo'ldi. Aha. 99. 99 kodi bilan 903 97 71. Uzoq yaqinda ham telefonlashib kelaverasizlar. Motorlarni ham ko'rsatib qo'yamiz ekan. Kim bo'lib mana turishdi, tengida turgan. 690 chaviy, bo'ling. O'zingizda qanaqa bormidi? Olodingizda. Sizlarda qayda ko'rdim-da, qayda. Mana. Ko'rgan ekansiz, ya'ni o'zi tanimagan yo'llar. Endi siz o'zingiz betingizni ko'rsatmaysizmi? Ha. Plus motor xadovoy zo'r deyapsiz. Chiqim xarajat yo'q. ABS konditsioner ham yo'q bor. Bilsa kechasi. Min seta yo'q. 13.5 kelishlar nomerlarini aytib o'tdik. Uzoq yaqin deb telefonlashib kelaverasizlar. Kinovarga.